Bitta narsani tushunmayapman-da. Negadir oxirgi paytlar ish yurishmayapti. Bir baraka yo'q. Bizni ham rizqimiz qayerdadir sochilib yotgandir, a? O'shani topish kerak. Nima deb o'ylaysan? O'zi obedgacha uxlasangiz. Choy ichib chiqqunicha kech bo'lsa. Kech bo'lganda qanaqa rizq bo'ladi? Odam degan ertalab vohli turib ko'chaga chiqishi kerak. A keyin baraka rizq bo'ladi o'shanda. Nima erta tursa rizq bo'ladi, baraka bo'ladimi? Bekorga aytishmagan kattalar. Erta turgan kishini Xudo o'nglar ishini deb. Voy bu, 10 sinfni zo'rg'a bitirgansan, maqola aytishingga balo bormi? Menga qara, san maqola aytmagin. Bo'ldi, tushundim nima demoqchiligingni. Xullas, erta tursam rizq bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Bo'ldi. Bugun erta turaman deb ko'chaga chiqaman. Qani ko'ramiz, nima bo'larkin. Shunaqa qiling. Eh, hormang. I? Ha? Ko'rinmaysiz, chiqaragansiz-u. Kimsiz siz? Ya, kredit olguncha tog'a, pochcha deysizlar. Keyin tanimay qolasizlar, ha? Bankdanmisiz? Bankdanman. Bugun kredit to'laysiz 3 oylik peniyasi bilan. Mana. Ahmoq xotin. Erta turganga rizq beradi degdi. Bank mendan ham erta turibdi-da. Shunaqa. Rizq bankka ketadigan bo'pti.